Hoji aka, bozorlarga nima bo'lyapti? Bozorlar yo'q, o'tiribmiz dam olib. Xaridorlar kelishsa kelishsin. Bo'lmasam nima qilamiz? Bo'lmasa shart o'sha dadam qilgan ishni qilamizda. Nima qilganmiz dadasi? Ya unisini o'zlari topib olishadi. Xullas, oshxona mebel 240 lik. Uzunasiga 240 bo'ladi, bo'yi 2 metr bo'ladi. Bu joyga pech tushadi. Doskalari заводской, oshxona vakuum, chekkasida kiromkalari полный заводской. 2 million 400 mingga Farg'ona ichiga доставка bo'lib boradi. Oshxona уголок. Eng kichkina razmerimiz 1 million 500 ming qilib beramiz. 1.90 ga 1.60, ikkita taburetkasi bor. Uzunasiga 1.90, 1.60, ikkita taburetka 1 million 500 mingga Farg'ona ichiga yetib boradi. Bunimiz 2.30 ga 1.60, to'rtta taburetka, taylari sondiqchali. Ko'rishlar mumkin. Sondig'iga ham bemalol chiqsa, mana bemalol og'ir narsalarni qo'ysalar ham bo'laveradi. Bunimizni 1 million 800 ming qilib beramiz Farg'ona ichiga, доставка si ichida. 240 da мокрый свет, мокрый свет dan ham bor. 2 million 400 ming so'm. Bunisi ham shu 2 million 400 ming so'm. Bunisi молочный, bunisi мокрый. Расцветка larimiz bundan bor, bunisidan bor, narigisidan bor. 1 million 800 mingdan. 120 lik oshxona mebellarimiz to'rt xil цвет dan bor. Золотой шагрень, серый to'q, мокрый va мрамор. Bularni 1 million 50 mingdan Farg'ona ichiga доставка qilib olib borib beramiz. Qiziqqanlar bo'lsa o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Bularni ham doskalari заводской, oshxonalari vakuumli, orqasi ham laminat o'zidan. Taylarida shunaqa защита lari bor. Bularni chap tomoniga раковина qo'ysa bo'ladi, bunisini o'ng tomoniga раковина установка qilsa ham bo'ladi. Kimdir ichiga мойка qo'yib bering desa agar. Ko'rishlar mumkin. Va bu tomonda 180lik oshxona mebelimiz bor. Bu joyga pech tushadi. Doskalari bu ham hammasi заводской, orqasi o'zidan, защита lar bor. Oshxonalari vakuum. Ularni ham ko'rishlar mumkin. Ikkichasiga bo'lib qo'yganmiz. Ichida kiromkalari ham полный stanokda bosiladi. 2,5 ga 1.60, to'rtta taburetka. Ularni machalkasi 10lik, taylari sondiqchali. Ko'rishlar mumkin. Ularni ham bemalol ichiga chiqib ko'rsatib beryapmiz. Чтобы og'ir narsalarni ham bemalol qo'ysalar ham bo'ladi. 2,5 ga 1.60, 2,5 ga 1.60. Bunisi ham shunaqa. Taylari sondiqchali. Bularimiz narxini 2 million 300 mingdan, hammasi bir xilda. 2 million 300 mingdan qilib beramiz. Доставка si ichida. Расцветка larimiz agar yoqmaydigan bo'lsa, siz aytgandek razmerda, siz aytgandek rangda qilib tayyorlab ham beraveramiz. Заказ asosida. Brussellik oshxona beramiz. Ko'rishlar mumkin. 1 million 700 mingdan. Farg'ona ichiga, доставка si ichida. Ko'rishlar mumkin. Rangi ham juda chiroyli. Bunisi мрамор цвет, bunisi to'q серый. Ko'rishlar mumkin. Chekkasida kiromkalari ham полный. Pistolet. Akrilimiz bor. 2 million, ha, 3 million 500 ming qilib beramiz Farg'ona ichiga, доставка si ichida. Ichlari ham полный alyuminiyli folga yopishtirganmiz. Doskasi российский. Мойка si tepaga сушилка tushadi. Сушилка ni qo'yganimiz yo'q. Сушилка sini qo'yib beramiz. 3,5 million ichida Farg'ona ichiga yetib boradi. Bizdan qanaqadir razmer, oshxona mebel, oshxona уголок lar zarur bo'ladigan bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar, yetkazib olib borib beramiz. Mana ichlari ham полный mayda detallarigacha kiromkasini stanokda bosganmiz. Bu joyga bemalol pechlarni qo'ysalar bo'ladi. Rangi ham мокрый, bunisi ochiqroq va bunisi серый. Stol stullarimiz bor. 1 milliondan 6 kishilik. 1 million 800 mingga 8 kishilik. Nima deysiz? Yangi video bo'lsa. Qanaqa yangi video? Nimani vizit yangisi bor. Bo'ldi. Bu tomonda 1,5 millionga eng kichkina razmerimiz 1.90 ga 1.60, ikkita taburetka 1 million 500 mingga доставка bo'lib boradi. Серый. Однотонный серый 1 million 700 ming so'm, 1.80. Bu tomonda 2 metrli 2 million 100 mingga 2 million 50 ming qilib beramiz. Доставка si ichida. Bunimiz 1.90 ga 2.30 ga 1.60, to'rtta taburetkasi bilan 2 million, доставка si ichida. 220 lik 40 santimetr penal 1.80, 220 lik 2 million 400 ming so'm. 1.80, 1,5. Bu tomonda har xil razmerda, har xil расцветка da oshxona mebellarimiz bor. Qaysidir oshxona mebel qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar, yetkazib olib borib beramiz. Stol stullar